Bugun sizlarga O'zbekistonda e'lon qilingan muhim tenderlardan biri haqida gapirib beraman. Bu tender nafaqat mahalliy kompaniyalar, balki xorijiy ishtirokchilar uchun ham qiziqarli bo'lishi mumkin. Tender raqami ko'rsatilgan. Loyihaning boshlang'ich qiymati 4 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Bu o'rtacha darajadagi emas, balki jiddiy sanoat loyihasi hisoblanadi. Buyurtmachi O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati. Bu mamlakatning strategik energetika kompaniyalaridan biri bo'lib, yuqori ishonch va talablar bilan ishlaydi. Loyiha Andijon viloyati Xo'jaobod tumani hududida joylashgan gaz infratuzilmasiga tegishli. Bu hudud texnik jihatdan muhim obyektlardan biri hisoblanadi. Tender mazmuni LM1600 turidagi gaz turbinali dvigatelni avariyaviy ta'mirlash. Bu oddiy xizmat emas, balki yuqori texnik darajadagi ish hisoblanadi. Bu yerda muhim so'z avariyaviy ta'mirlash. Bu degani uskunada jiddiy muammo yuzaga kelgan va tezkor hamda sifatli yechim talab qilinadi. Gaz turbinali dvigatellar yuqori aniqlik va tajriba talab qiladigan uskunalar hisoblanadi. Har qanday xato katta moliyaviy va texnik xavflarga olib kelishi mumkin. Tender 2026-yil 28-aprelda boshlangan va 26-may kuni yakunlanadi. Bu degani ishtirokchilar uchun vaqt cheklangan, takliflar elektron shaklda topshiriladi. Bu zamonaviy tizim bo'lib, barcha jarayonlar raqamli platforma orqali amalga oshiriladi. Tender haqida to'liq ma'lumotni quyidagi havola orqali ko'rishingiz mumkin. Endi asosiy savol: kimlar bu tenderda ishtirok eta oladi? Bu savol ko'pchilik uchun eng muhim hisoblanadi. Mahalliy kompaniyalar ishtirok etishi mumkin, agar ular zarur texnik, moliyaviy va kadr resurslariga ega bo'lsa. Xorijiy kompaniyalar uchun ham imkoniyat mavjud. Ayniqsa, gaz turbinalari bilan ishlash tajribasiga ega tashkilotlar uchun bu muhim imkoniyat. Agar kompaniya mustaqil qatnasha olmasa, hamkorlik modeli orqali ishtirok etish ham mumkin. Bu amaliyot xalqaro loyihalarda keng qo'llaniladi. Ishtirokchilar uchun asosiy talablar mavjud. Bu talablar har qanday tenderda muhim ahamiyatga ega. Masalan, kompaniyada soliq qarzlar bo'lmasligi kerak. Bu moliyaviy barqarorlikni ko'rsatadigan asosiy mezonlardan biridir. Kompaniya bankrotlik jarayonida bo'lmasligi kerak. Bu ham ishonchlilikni baholash uchun muhim ko'rsatkich hisoblanadi. Ishtirokchi insofsiz yetkazib beruvchilar ro'yxatida bo'lmasligi kerak. Bu davlat xaridlarida qat'iy nazorat qilinadi. Shuningdek, bajarilmagan sud qarorlari mavjud bo'lmasligi kerak. Bu ham tenderda qatnashish uchun muhim shart hisoblanadi. Demak, bu tenderda qatnashish uchun nafaqat texnik tajriba, balkim to'liq huquqiy va moliyaviy tozalik ham talab qilinadi. Endi tender hujjatlari haqida gaplashamiz. Har bir ishtirokchi barcha talab etilgan shakllarni to'g'ri va to'liq tayyorlashi kerak. Aks holda taklif rad etilishi mumkin. Birinchi hujjat ariza. Bu oddiy ko'rinadi, lekin undagi xatolar ko'pincha texnik diskvalifikatsiyaga olib keladi. Kafolat xati ham majburiy hujjat hisoblanadi. Unda ishtirokchi o'z majburiyatlarini bajarishini tasdiqlaydi. Ishtirokchi haqida umumiy ma'lumotlar aniq va ishonchli bo'lishi kerak. Bu yerda noto'g'ri ma'lumot berish katta xavf hisoblanadi. Moliyaviy holat bo'yicha hujjatlar kompaniyaning barqarorligini ko'rsatadi. Buyurtmachi bu ma'lumotlarga alohida e'tibor beradi. Korrupsiyaga qarshi bayonot ham talab qilinadi. Bu xalqaro amaliyotda standart talab hisoblanadi. Agar kompaniya ishni o'zi bajarmasa, bevosita ijrochi haqida hujjatlar taqdim etilishi kerak. Bu yerda noto'g'ri tanlov katta muammolarga olib kelishi mumkin. Texnik taklif eng muhim hujjatlardan biri hisoblanadi. U texnik topshiriqqa to'liq mos kelishi shart. Ishtirokchi tegishli litsenziya va sertifikatlarga ega bo'lishi kerak. Bu ayniqsa texnik murakkab loyihalarda muhim ahamiyatga ega. Tasdiqlash xatlari ham talab qilinadi. Bu hujjatlar ishtirokchining jiddiyligini ko'rsatadi. Endi baholash tizimi haqida.
Bu tenderda asosiy mezon eng past narx hisoblanadi. Bu juda muhim nuqta. Eng past narx har doim eng yaxshi taklif degani emas, ayniqsa texnik jihatdan murakkab loyihalarda. Agar kompaniya narxni sun'iy ravishda pasaytirsa, keyinchalik loyiha bajarilishida muammolar yuzaga kelishi mumkin. Tenderda 2% miqdorida bo'nak talab qilinadi. Bu ishtirokchining jiddiyligini tasdiqlovchi moliyaviy vosita hisoblanadi. Shartnomada 15% avans ko'zda tutilgan. Bu ishni boshlash uchun muhim moliyaviy ko'mak hisoblanadi. Ishni bajarish muddati 180 kun deb belgilangan. Bu qisqa emas, lekin murakkab loyiha uchun aniq rejalashtirish talab qilinadi. Kafolat muddati 16 oy. Bu davr davomida barcha nosozliklar uchun pudratchi javobgar bo'ladi. To'liq to'lov 60 bank kuni ichida amalga oshiriladi. Bu pul oqimini rejalashtirishda muhim faktor hisoblanadi. $4 million loyiha kompaniyalar uchun katta imkoniyatdir. Lekin bu imkoniyat bilan birga katta mas'uliyat ham keladi. Bu tender oddiy xizmat emas. Bu yuqori texnik daraja, moliyaviy intizom va aniq boshqaruvni talab qiladigan loyiha hisoblanadi. Endi amaliy savol, bu tenderda qanday qilib to'g'ri qatnashish mumkin? Eng birinchi qadam barcha hujjatlarni to'liq va xatosiz tayyorlashdir. Amaliyotda eng ko'p uchraydigan xatolar noto'g'ri to'ldirilgan shakllar, yetishmaydigan hujjatlar va texnik talablarni to'liq tushunmaslik hisoblanadi. Texnik topshiriqni chuqur o'rganish juda muhim. Har bir band tushunilishi va real imkoniyatlar bilan solishtirilishi kerak. Narxni hisoblashda faqat raqobatni emas, balki real xarajatlarni ham hisobga olish kerak. Juda past narx keyinchalik zarar keltirishi mumkin. Jamoa tajribasi hal qiluvchi rol o'ynaydi. Gaz turbinalari bilan ishlash bo'yicha real tajribaga ega mutaxassislar bo'lishi zarur. Agar ichki resurslar yetarli bo'lmasa, xorijiy hamkor bilan ishlash to'g'ri yechim bo'lishi mumkin. Bu sifat va ishonchlilikni oshiradi. Elektron platformada ishlashni oldindan sinab ko'rish kerak. Texnik xatolar sababli taklif topshirilmay qolishi mumkin. Tender haqida batafsil ma'lumot havolasini yana bir bor eslataman. Agar siz ushbu yoki boshqa tenderlarda professional tayyorgarlik ko'rmoqchi bo'lsangiz, men tender hujjatlarini tayyorlash, texnik va tijorat takliflarini ishlab chiqishda yordam bera olaman. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, ulashing va obuna bo'ling. Bu kabi tenderlar haqida muntazam ma'lumot berib boraman.